11 yildan buyon o'zini sifatini yo'qotmagan obyektimiz. Bugun biz o'sha hamma joyda qayta gapirib beradigan Golden House Sebzor obyektimizga kelganmiz. Bu obyektimizni naqd 11 yil oldin biz fasad qismimizni ta'mirlab berganmiz. Fasad qismimizdagi ishlatgan mahsulotlarimizni dekor travertin, gruntovka, lak mahsulotlarini ishlatganmiz. Bu tegalarimizga ham naqd 11 yil bo'ldi, lekin o'zini sifatini yo'qotmagan va qandoq qo'yilgan bo'lsa 11 yil oldin hozir ham xuddi shunaqa holatda turibdi. Bu ko'rib turgan obyektdagi bejiviy rangdagi travertin mahsulotlarni sotganmiz. Bejiviydan tashqari bizda istalgan turdagi ranglar mavjud. Sizlar bilasizlar buni. O'tgan videolarimizda bu haqida ma'lumotlar berib ketganmiz. Ranglantiruvchi apparatimiz orqali sizlarga xohlagan turdagi ranglantirib chiqazib bera olamiz. Agarda qanaqa travertin ishlatishni bilmayotgan bo'lsangiz, biz sizlarga yaqqol holati jonli o'zimizning shunaqa obyektimizni misol qilib ko'rsata olamiz. Bemalol kelib o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Mahsulotlarimiz sifatini va rangini yo'qotmagan. Sizlar ham qo'rqmasdan o'zingizlarning obyektinglarga shunaqa sifatli mahsulotlarni ishlatib 10-15 yil ko'ngillilar xotirjam yashashingiz mumkin bo'ladi. 5 yil oldin uyimni travertin qilgan edim. Hozirgi eski hovlimni. Haligacha turibdi, cho'tki turibdi. Dekordan qilganman. O'sha Iminda zavodiga borib olganman. Adashmasam, Coca-Cola zavod tarafda edi Bektemirda. Bo'ldi. O'sha joydan olganman. Arzonroq olsam kerak deb joydan olganman. Sexdan olib ketganman. Mahsulotlar haqiqatan zo'r. O'zimizning milliy mahsulot. Biz bugun navbatdagi obyektimizga kelganmiz. Bu obyektimiz Sebzordan keyingi ikkinchi ko'p yil turgan obyektimiz. Bu Otabek Ayvashga tegishli. Ishlari bilan biz dekor travertin mahsulotlaridan foydalanganmiz. O'zingizlar ko'rib devorda mahsulotlarimizning sifatiga ko'rib baho berishingiz mumkin. Unaqa rangini va sifatini yo'qotmagan. Sizlarga ham agar shunaqa sifatli mahsulot kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ekranda sizlarga nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi.